Ovoz, ekran yaxshi ko'rinyaptimi, chatdagilar? Да, zo'r, aka, ko'ryapman. Да, четкий. Xo'p, bizada cho'g'i past, odamlarni 28 kishi kiribdi. Kecha qaytang yaxshi kiruvdi odamlar. O'zi mana anaqa nima uchun treyderlar o'zi yaxshi pul topsa ham nima uchun anavi kurs sotishadi degan savolga oddiygina javob: bizada hech qachon tekin narsa qadrlanmaydi. O'shani hech qachon esinglardan chiqarmanglar va nima desa bo'ladi, anavi man har doim aytamanu, agar anaqa nima deydi, haqiqatdan odamlar o'zi uchun anaqa intiluvchan, sohaga серьезно qaragan bo'lsa, ya'ni O'zbekistondagi mana shu tekin darsliklar, mana baraka topsin, qancha treyderlar tekin darsliklar chiqargan, o'shalarni ko'rib, o'sha trade O'zbekistonda nechta odam, necha foiz odam trading bilan shug'ullanayotgan bo'lsa, hammasi millioner bo'lib ketishi kerak. Lekin bizada hech qachon tekin darsliklar hech qachon qadrlanmagan. Tekin darsliklarni ko'rib natijaga chiqqanlar judayam oz. Mana bu, mana sizlarga oddiy misol, mana bugun oddiy misol. Manga umuman farqi yo'q, man o'sha lavzimda turib oxirigacha dars o'tib beraveraman. U hech ham xavotir olmanglar, bo'ldi, odam kirmasa dars o'tmay qo'yarkan degan xayol sizlarda hech qachon bo'lmasin. Hammasini четкий qilib oxirigacha yetkazib qo'yamiz va o'zinglar uchun anaqa qilasizlar. Keyin anavi bitta komment o'qib qoldim boya: hech qaysi treyder sohani секрет ini sizlarga aytmaydi. Вот anavi секрет larni hammasi pulli kurslarda bo'ladi degan mana shunaqa ma'noda gap qoldiribdi. Ну mayli, bu narsani to'g'ri tushunamiz. U ya'ni har bir odamni, ya'ni har bir sog'lom odamni o'zini fikrini bildirish haq huquqiga egayu, to'g'rimi? Вот man sizlarga aytsam, o'zi sohada umuman olib qaraganda bir секретный degan narsani o'zi yo'q. O'zi hammasi bor, ochiqlangan narsayu. Bu yerda qanaqa секрет i bo'lishi mumkin, qanaqa секрет? Вот man shu shogirdlarim bormi, qanaqadir секрет larni yashirib qolyapmanmi? Kimlar bor bu yerda kirganlardan? Kimlar bor shogirdlarimdan? Bormi manda kurs bitirganlardan? Ha, yo'q ekan. Birortasi ham kirmabdi, gap yo'q. Yo'q ekan, yo'q ekan. Kecha kirishuvdi, manimcha, bugun dam olishayotgan bo'lsa kerak. Вот xohlasanglar, вот, например, ko'ringlar, qanaqa farq bor u darslar bilan bu darslarni, qanaqa farq bor yo nima bilan yashirib qolyapti. Maksimal man sizlarga qisqartirib beshta darsga mo'ljalladim, chunki bu trade sohasidan boshqa ishlarim juda yam ko'p va o'sha trade sohasidan, ya'ni tradingda, mediada kontent qilishga vaqtim yetmagani uchun 6 oy o'rtada pauza bo'lib qoldi. Bo'lmasam judayam yaxshi ketayotgandik. Ну bilmadim endi, shunaqa bo'lishi kerak ekan. Bo'lmaganda judayam bir katta auditoriyaga va foydamiz tegishi mumkin edi, lekin ya'ni bu narsa bo'lmadi, ya'ni mani vaqtim yetmagani uchun. Xullas, sizlarga bitta narsani, o'sha mana shu narsani tushuntirmoqchiman hozir. Ya'ni mani vaqtim kamligi sababli beshta darsga mo'ljallangan va eng kerakli narsalarni o'rgatishga harakat qilyapman sizlarga. Bu narsada anaqa noto'g'ri tushunish bo'lmasin, unda chulda nima deydi, просто beshta darsni aldab suldab o'tib qo'ydi, bo'ldi, o'sha bilan endi gerdayib yuradi, anavi tekin ham dars o'tib berdimi, u yoq bu yoq deb gerdayib yuradigan fikr sizlarda paydo bo'lmasin. Yana keyinchalik o'tamiz, yana nasib. Bundan keyin yana дальше hayot bo'lsak, rizqimiz bo'lsa, mana shu sohada davom etsak yaxshilik. Endi может kim qanaqa tushunadi, anavi yaxshilik deb tushunadimi kimdir, nimadir, qanaqadir narsa deb tushunadimi, ну manga u narsani qizig'i yo'q. Ну mani maqsadim o'sha iloji boricha anavi imkoniyati yo'q bo'lgan odamlarga ozgina bo'lsa ham sohadan xabardor qilish, ana qiziqayotganlarga. Man qiziqmayotganlarga qiziqtirish anaqam yo'q, niyatim yo'q. Qiziqayotganlarga, haqiqatdan mana shu sohada dars ketaman deyotganlarga ozgina bo'lsa ham to'g'ri yo'nalish berib ketish mani maqsadim. Ko'pchilik o'ylaydiyu, hozir mediada ham mana hamma tradingga qiziqtiryapti, treyderlar faqat tradingga qiziqtirib kurs sotyapti degan temalarni masxarabozlar ham hozir вообще tema qilib yuborishdiyu. Aslida ularni kasbidan ko'ra yaxshiroq bo'lgan kasbda bu, ommani oldiga chiqib, o'zini har xil rollarga solib masxarabozlik qilgandan ko'ra, чем tinchgina mana shu bozorda soqqasini qilib yurgani yaxshida umuman olib qaraganda. Тем более bo'lib ham erkaklar, ayollar unaqa qilmayapti, ayollar kulmayapti, erkaklar mana shu erkak bloger ham deb bo'lmaydi o'zi, masxaraboz deymanda man. Olib qaraganda masxaraboz, o'zi odamlarni ustidan, o'zini ustidan kuldirib maza qiladigan odamlar, ya'ni o'sha честь ni, mana erkaklik честь ni, o'sha narsani ko'taradigan odamlar gapirishga umuman, o'zi umuman olib qaraganda haqqi yo'q bu sohada. Chunki anavi oramizda bu sohani alamini, bu sohani nonini yegan, vaqti kelsa alamini tortgan, vaqti kelsa qancha orzu umidlar bilan mana shu sohaga ko'nglini bog'lab turgan odamlar biladida hozir man aytayotgan gaplarni. Может, man noto'g'ri fikrlayotgandirman, lekin bu achchiq haqiqatda umuman olib qaraganda. Ну, mani мнением shunaqa. Sen lo'lilik qilib, ommaga har xil, o'zini har xil maqomga solib, чем anaqa aktiv yig'ib yoki nimadir non topgandan ko'ra, лучше ulardan ko'ra man shunaqa odamlar bo'lsa, anu стройка larda ishlab, четкий halol ishlab yurgan odamlarni qadrliroq deb bilaman. Ko'pchilik o'ylaydiyu, anavi natijaga chiqib ketdi, bu mashhur bo'lib ketma. Unaqa mashhurligiga umuman olib qaraganda erkak zoti loyiq emas o'zi unaqa mashhurlikka. Ya'ni unaqa mashhurlikdan ya'ni anaqa emas, nima deydi, muhtoj emas unaqa mashhurlikka. Mashhurligiga ham deb bo'lmaydiyu, kimdir eslasa, anavimi, mana bunaqa, mana bunaqa deb ustidan eslasa kuladigan odam, erkak kishini o'zi, erkak kishini nomini eshitsa, anavi серьезный tortadigan, любой nomini eshitganda серьезный tortadigan bo'lishi kerakda o'sha mashhurlik. Kimdir nomini eshitsa, ha, u odamni judayam yaxshi odam edi deb серьезный tortadigan bo'lishi kerakda. Anavi, anavimi deb kuladigan, unaqa hurmat, unaqa mashhurlik umuman anaqa фуфло narsalar. Mayli, anaqa mavzudan ozgina chetlashib ketib qoldik. Sizlarni ko'p vaqtinglarni olmayman, judayam charchadim bugun. Do'konga ham tovar olib kirib, вообще yugur yugurim judayam ko'p bo'ldi. O'shaning uchun mavzuni o'tamiz. Bugungi mavzumiz modellarda, mana misol uchun ishlayotganinglarda modellarda tasdiqni biza qanaqa olamiz? Вот kecha ko'pchilik savol berdiyu, man tasdiq olishga qiynalaman, qanaqa tasdiq olish kerak, qaysida qanaqa tasdiq olamiz deb aytdinglaryu. Va o'sha u anaqada scalpingda, full scalpingda ishlatishimiz, ishlatiladigan indikator, man sizlarga aytuvdimmi, anavi indikatorni, o'shani обзор ini qilib, qanaqa foydalanish kerak, qanaqa paytlarda ishlab beradi, o'sha haqida gaplashamiz va bugun o'sha bilan darsimizni tugatamiz. Va o'sha tasdiq qanaqa olamiz, tasdiq olayotganimizda. Ho'p, ha, undan oldin o'tgan dars bo'yicha savolinglar bo'lsa, bemalol berishinglar mumkin. Birinchi o'shani yopib olamizda temani, keyin yangi mavzuga o'tsak bo'ladi o'zi olib qaraganda. Qo'lini ko'tarayotganlar, kechagi dars ko'rib qanaqadir savolinglar paydo bo'lgan bo'lsa, berishinglar mumkin. Hozir beradigan, berishlik joyi lekin. Haqiqatdan ko'rgan bo'lsanglar, haqiqatdan daftarlarga yozib, chizib, konspekt qilib, man ta'kidlab, alohida ta'kidlab o'tgan joylarimni yozib qo'ygan bo'lsanglar, sizlarda savdo paydo bo'lgan bo'lishi kerak. Mana endi boshlayotganlarda, biladiganlar uchun emas bu. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Man u darajada ko'p emas, так sohada oz-moz xabarim bor. Manda bitta muammo borda, stopni qabul qilolmaslik и keyin слив dan keyingi psixologiya. Ya'ni haligi дух tushib ketishi bor. Undan keyin balans qilib turib, счёт tashlab turib. Savdoga kirish qiyin, qiynalaman. Mana shu holatga nima maslahat berasiz? Bu mavzuga taalluqli emas, lekin shu haqida ham birorta darsingiz bormi? Mana shu davomida beshta dars o'taman deyapsiz. Eski darslarda bor. Man bu narsa haqida o'zi juda yam ko'p anaqa gapirganman. Stopni inson qachon qabul qilmaydi? Qachonki kattaroq risk qilsa, stopni qabul qilmaydi. Misol uchun, anavi 100 dollarga bitta 0,01dan ochib qo'yib, 50 pipsga stop loss qo'yish, bu stopni qabul qilish juda yam oson. Любой odam bu stopni qabul qiladi. Qachonki o'zinglarni planinglardan chiqib ketsanglar, ko'proq risk qilib yuborsanglar, stopni qabul qilolmaysizlar, chunki ya'ni ko'proq pulinglar ketyapti, может, qaytib qolar degan fikr сразу miyanglarda o'rnashib oladi. Mana shunaqa holat bo'lyaptida sizda, to'g'rimi? Ani ko'proq risk qilib yuborganingizda stopni qabul qilmaysiz yoki umumanmi? Umuman ham, даже 0,01dan bo'lganda ham ko'pincha holatlarda stopsiz ishlayman и keyin yo безубытка qo'yaman yoki take profitgacha olib bormaymanda, yopib yuboraman. Qo'rqaman, chunki stop ko'p yeganim uchun, stop emas, слив ko'p bo'lganim uchun. Unda sizda Chunki man 300 dollar tashlab turib, balansimni 10 kun, 15 kun ichida 4000 dollarga chiqarganmanda и keyin o'shani birdaniga слив qilib yuborganmanda. Mana shundan keyingi tiklanishim qiyin bo'lyapti. Noto'g'ri bilim olinganda unda sizda emas, ayb strategiyada. Nima uchun stop loss? U har bitta strategiyani o'zini stop loss qoidasi bo'ladida. Misol uchun, o'zini yopish kerak bo'lgan joyi bo'ladida. U narsa bilim bilan olinadida. U narsani psixologiyani to'g'ri shakllantirish bilan olinmaydi, u narsa bilim bilan olinadi. Mana stop loss, ya'ni qayerda yopib chiqib ketish, bu psixologiya bilan emas, bu strategiya bilan bog'liq narsa. O'zi strategiya, o'zi odam o'rgangan strategiyasini to'liq amal qilsa, stop loss qoidasiga amal qilishi kerakda, обязательно tushunishi kerak qayerda yopish kerak. Ya'ni o'shanda qachonki odam ko'rib bilib tursa, haqiqatdan sizga teskari yuryapti bozor, hozir bundan ham даже ko'proq teskari yurib ketishga tayinlanyapti, siz mana shu narsani ko'rib turib yopish, anaqa yopmasdan ushlab turmaysizda o'shanda. Endi mani fikrim, noto'g'ri bilim olingan bu yerda yoki noto'g'ri strategiyani siz noto'g'ri ishlatyapsiz. Вот o'zini TPsi bo'ladi, har bitta strategiyani o'zini borib berish joyi bo'ladi. O'zini borib berish joyida вот yopib, safe qilib yoki безубытка qilib ushlab turishlik joyi bo'ladi foydani olgandan keyin. Odam bu narsani, odam o'zini tarbiya qilishi kerakda, хотя бы mana shu narsani ko'nish kerak, chunki odam anavi 100 dollarlar minusda, 200 dollarlar minusda, просадка da turgandan keyin anavi 0ga 0 bo'lganda yopib yuborishlik, bu judayam anaqa afsus qiladigan narsada. Unda tez kunda anaqa bo'lib ketasizlar sizlar, uni psixologiya вообще eng yomon joyiga kirib, ana sohani даже anavi qarz qurzlar bilan tark etish joyiga kelib qolasizlar. Bu judayam yomon narsa, anavi kam foydada yopib yuborib, lekin kattaroq zarar bo'lsa ushlab turaverishlik, yopmasdan ushlab turaverishlik, bu narsa trading emas. Anaqa bu narsa bilan natijaga chiqib, umuman chiqib ketib bo'lmaydi. Bu narsani davolash kerakda va davosi o'sha o'rgangan narsalarni qaytadan o'rganib chiqishlik. U mani faqat psixologiyamda ekan ayb deb turib yurish kerak emas. Ani psixologiyani qanaqa qilib ana shakllantirish kerak degan narsa kerak emas. U psixologiya to'g'ri bilim bilan, to'g'ri bilim orqasidan keladida. Ko'pchilik nima desam bo'ladi, nima deydi, короче, deydi, man shuncha anaqada o'qidim, foyda anaqam bo'lmadi, shuncha anaqada учебный центр larda o'qidim, hech qanaqa foydasi bo'lmadi, lekin hammasi aytishdiki, psixologiya buzilgan sanda, psixologiyani anaqa qilish kerak, to'g'ri qilish kerak degani to'g'ri. Bu gap ham to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin o'sha psixologiya to'g'ri bilim bilan keladida. Noto'g'ri bilim bo'lsa, psixologiyani hech qachon shakllantirib bo'lmaydi. Endi yaxshi bo'ldim deganda, anavi noto'g'ri bilimni asorati. Tiqib kelaveradi bu yoqdan. Yana stop, stop ketidan yana stop. Orqasidan yana psixologik travmalar har xil. To'g'rimi? Tushunarli, rahmat. O'sha o'rgangan narsalaringizni yoki qaysidir kursda o'tilgan darslar bo'lsa, kursda o'qigan bo'lsangiz, o'sha darslarni boshidan qayta ko'rib chiqing. И keyin o'sha har bitta ko'rilgan darsni bozorda qaytadan отработка qilib ko'ring. Qayerda qanaqa yurib bergani, hammasini tahlil qilib chiqsangiz, bozorga ancha tushib qolasizda. Keyin o'sha stop lossingizga amal qilish, o'sha psixologiyani qayta to'g'irlash uchun hozir qilayotgan riskingizdan 10 barobar kamroq risk qiling. Misol uchun haftada 10 ta trade qilayotgan bo'lsangiz, вот kamaytiring imkon boricha. Tushunarli, rahmat. Psixologiya haqida darsim bor dedingiz. Kanaldan topsam bo'ladimi? Narigi kanalimda bo'lishi kerak. Texnotradda ko'rsangiz, istoriyada ko'p mana shu psixologiya haqida gapirgan gaplarim. O'shani izlab, o'sha darslarni qayta ko'rib chiqsangiz, agar erinmasangiz, o'sha darslarni ko'rib chiqsangiz, manimcha foyda bersa kerak. Rahmat. Xo'p, charchadim. Ya, o'tgan dars bo'yicha chat, o'tgan dars bo'yicha savolinglar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tgan dars bo'yicha mana bu hozirgi o'tgan darsdagi soatlik time frame bo'yicha tushuntirgansiz-ku. Xo'p. Kamida 3 tadan bir xil bo'lishi kerak deb. U faqat soatlikkami yoki yo'q, hammasiga time frame'da ham ishlaydimi? Hamma time frame'da deganman. O'sha yerda ham o'zi kuni kecha dars bo'ldi. Men yaxshi esimda, o'zim darsim qaytadan ko'rib chiqa olmadim-u. Vaqtim bo'lmadi. O'sha o'zim darsimni qaytadan ko'rib chiqamadim. Qayerdadir noto'g'ri gapirib qo'ygan bo'lsam, o'sha to'g'rilab ketay deb. Chunki o'sha charchaydi odam kuni bilan, baribir adashishi mumkin, charchashligi mumkin. Lekin aniq esimda, u hamma time frame'da deganman. Hamma time frame'da o'ziga yarasha deb aytganman, anaqasi ishlashligi. Ya'ni o'sha minimum maksimum, любой time frame'da minimum maksimum bor-u. M1da ham bor minimum maksimum qilib yuradi bozor. Mana shu narsani aytganman. Men endi bugun ko'rdimda, uni kecha ko'ra olmadim, vaqtim bo'lmagan. Bugun ko'rib chiqdimda o'zim. To'g'ri, biroz adashgan bo'lishi mumkin. O'sha yana qayta iloji boricha qayta-qayta ko'rib chiqinglar, iloji boricha. Ha, bir marta ko'raman. Bir marta ko'rish bilan anaqa. Ay, ovoz qaytyapti kimdandir. Bir marta ko'rish bilan ish bitmaydi. Ko'proq tushunmasangiz ko'proq ko'rib chiqing. Tushunsangiz bir marta ham yetadi. Tushunmasangiz ko'proq ko'rib chiqing. Xo'p, qolganlarda men bitta chatga ham qarab olaylik, o'zi keyin yarim soat bizani anaqamizga, darsimizga. Mana shu kim kulyapti? Kimdir kulyapti, yomon asabimga tegyapti. Assalomu alaykum, Muhammad aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Darslaringizni ko'rib chiqdim, lekin qoyil yaxshi. Men pulga o'rgangan narsalarimni bepul o'rgatgan ekansiz. Bu uchun hamma nomidan men rahmat aytmoqchiman. Men o'zim ko'rib chiqdim. Mana shu narsalarni men qachon pulga o'rganganman lekin. Malatsi, foyda berayotgan bo'lsa zo'r. O'tda endi qoidalari bilan aytib ketdim-da, prosta men buni yengillagani. Nima, uzr gapingiz bo'ldi. Nima noto'g'ri fikr bo'lmagan. Rustam bu narsa oldindan beri ishlab keladi. Men balansim normalniy hozir. Prosta yana ham yangiroq nimadir o'rganamanmi deb ko'rdim. Kecha o'z ko'chada edim, kira olmadim kemaga. Lekin qoyil hech qanaqa noto'g'ri gap bo'lmagan. Hammasi realni normalniy gapirilgan. Ya'ni pulli darsda bepul o'tilyapti lekin normalniy. Rahmat. Shunaqa. Bugun hozir dars boshlaymizmi hozir? Boshlaymiz, ha. Boshlaymiz. Xo'p, bo'ldi. Qolganlarda savol yo'q bo'lsa, tasdiq olish usulini sizlarga o'rgataman va bu nima uchun buni hozir o'rgatyapman, ya'ni oranglarda 70% odam biladigan modellarda qanaqa tasdiq olishni bilmaydi. Tasdiq qanaqa olishimiz kerak, qanaqa bo'lishi kerak tasdiq deb o'ylaydi. Hozir xuddi mana shu narsani sizlarga o'rgataman, qanaqa tasdiq, qanaqa belgilari bor ishlab berish bo'yicha, prinsiplar bo'yicha. Bo'lmasam boshladik hozir. Kelishdik biza, strategiya qanaqa, strategiya qaysi bir strategiyada, strategiyalar borki, tasdiq har xil olinadi o'zini usuliga qarab. Va hozir man sizlarga hamma biladigan modellarda biza qanaqa tasdiq olishimiz kerak, mana shu narsani ko'rib chiqamiz. Ho'p, hamma biladigan параллельный kanal, buni manimcha juda yam ko'pchilik bilsa kerak. Aytaylik, buyga hosil bo'lgandagi параллельный kanalda biza tasdiq qanaqa olishimiz kerak? Ikkita kanal bo'ladi: narx tepaga, pastga, tepaga, pastga va tepaga yurayotgan bo'ladi. Aytaylik, grafik xuddi mana shunaqa kelyapti. Man tepadan endi yurib kelganda, mana bunaqa yurib kelgan bu grafik degan holatda. Ho'p, endi bu kanalni ichida qanaqa ishlashimiz mumkin? Aytaylik, kanalni biz qanaqa payqaymiz? Kanal shunaqa payqaymizki, qachonki ikkita minimum bilan ikkita maksimumni oralig'i, ya'ni oraliq masofasi bir xil holatda hosil bo'layotgan model, bu chala shakllangan o'sha параллельный kanal hisoblanadi. Va biza три касания qoidasi bor, ya'ni har doim uchinchi касания dan entry qilish usuli bor klassikada. Bu klassikada ishlaydiganlar bo'lsa biladi. Ho'p, uchinchi касания larda biza ishlaymiz ko'proq отбойный. Отбойный degani o'sha tegib qaytishiga, ya'ni o'sha kanalga tegib qaytishiga biza отбойный ishlaymiz. Bu yoqdan или bu yoqdan tegib qaytishiga отбойный ishlaymiz. Endi отбойный ishlayotganimizda qanaqa tasdiq olamiz? Aytaylik, параллельный kanalni tanasidan oldik, ya'ni har bitta chartda bizada anaqani bilasizlar, candlestick chartda, o'sha anaqa shamchali, shamli chartda, chart deganim anaqa grafik, shamli grafikda yapon shamlari, buni o'zi alohida darsu, lekin ko'rib olsanglar bo'ladi. Yapon shamlari deb yozsanglar, YouTubeda ham chiqadi, har bittasini tushuntirib o'tgan, nima uchun yapon shamlari, buni tanasi bilan soyasi nimani anglatadi, hammasi anaqa qilingan. Bir anaqa bir qarab ko'z yugurtirib yuborasizlar. Buni kitobi ham bor manda, kitobini ham tashlab qo'yaman. Ho'p, qaranglar, tanasi va soyasidan iborat bo'lgan sham bor. Agar sizlar mana bu modelda tanasidan olgan bo'lsanglar, mana bu liniyani tanasidan olgan bo'lsanglar, aytaylik, yurgan yurganda mana bu yana bitta shunaqa sham bor, yana bitta sham bor, mana bunaqa qilib tanasidan tortdinglar va liniyani tepasida soyasi qolib ketdi. Mana bu liniyani tepasi soyasi qolib ketdi. Va biz endi nima qilishimiz kerak? Tasdiq olishimiz kerak. Tasdiq olish xuddi keyingi shamcha, xuddiki, aytaylik, xohlagan time frame'da, aytaylik, mana bu H4 da olsizlar, H4 da ko'ryapsizlar va H4 da sham o'sha soya, o'sha liniyani tegib, mana bu tana xuddi shunaqa pastga yopilishi kerak. O'shanda sizlar o'ylashinglar bo'yicha, anu aytaylik, mana bu tanalar равно-yu, endi aytaylik, bu yerda unaqa bo'lmadi, mana bunaqa bo'lib qoldi. Mana bu ozgina, mana buni o'chirib yuborishim kerak ekan. Mayli, aytaylik, mana bunaqa bo'lib qoldi. O'sha joyga borganda shamcha mana bunaqa uzun шпилька tashladida, tanasi mana bunaqa bo'lib pastroqda bo'lib qoldi, mana bunaqa yopildi. Aytaylik, qizil shamcha. Nima qilamiz deyishlik mumkin. Bo'ldi, biza tepani test qildi va bizani e'tiborga olishli stop zonamiz mana bu wick tepasida, ya'ni шпилька ni tepasida va undan keyingi ochilgan свеча ni holatiga qarab biz savdoga kiramiz. Va обязательно o'zinglarni счёт inglarni e'tibor qilinglar. Anu undan keyingi свеча ochilishiga bu yerdan 001 001 tiqib, stop zonaga bormasdan слив qilib yuborish kerak emas. O'zinglarni счёт inglar kamroq bo'lsa, agar imkoniyat bersaki, bozor ozgina tepaga yurib, yana ozgina tepaga yurib, mana bu tanani ozgina teparog'iga chiqsa, sizlar tepadan stop loss qo'yib harakat qilib ko'rsanglar bo'ladi anaviga, sellga. Tushundinglarmi? Shunaqa tasdiq mana shunaqa olinadi, ya'ni mana shunaqa filtrlanadi. Вот ko'pchiliginglar shoshasizlarda, anavi tepaga hali отбой berayotganda, hali sham yopilmadi, tepada ham, pastda ham hali yopilgani yo'q. O'sha tez qotgan shamchadan buyga, savdoga kirib yuborasizlar. Anavi mana bu to'lib turadida, mana bu wick tashlayotgan payti, shamcha, anaqa soya tashlayotgan payti birinchi to'lib turadi. Sizlar o'ylaysizlar, hozir bo'ldi, impuls bilan tepaga qarab buzib chiqib ketadi deysizlarda, buy kirasizlar va bozor shuni orqaga qaytib oladi, слив bo'lib ketasizlar. Yoki o'sha shunaqa anavi shamcha kelib turib, nima deydi, shamcha kelib turib shunaqa liniyaga tegishi bilan sell pozitsiyalarni ochishni boshlaysizlar, lekin bozor kanalni пробой qilib turib, impuls bilan tepaga qarab ketib qoladi va yana shu o'tinglar слив. Va o'ylaysizlar, man qayerdadir xato qildimmi, nima uchun xato qildim, hammasini to'g'ri qildim, mana bitta отбой uchinchi касание dan pastga ketishi kerak edi, lekin ketmadi, nima uchun ketmadi, прям buzib o'tib ketdi, ani ikkita касание dan keyin uchinchi касание da buzib o'tib ketdi, nima uchun bunaqa bo'lyapti, o'zi qoida bo'yicha kanaldan pastga yurib berish kerak ediyu degan xayol sizlarda 100% o'tgan, ishlab ko'rganlar bo'lsa. Va sizlar noto'g'ri pozitsiyada savdoga kirgansizlar. Qachonki, ya'ni bunda xuddi shunaqa anaqa olinadi, tasdiq olinadi. Va agar mana bu soyasini o'zidan olgan bo'lsanglarchi, mana bu soyasini o'zini olgan bo'lsanglar, liniyadan, soyadan tortgan bo'lsanglarchi, unda qanaqa tasdiq olamiz? Soyadan tortgan bo'lsanglar, вот kelayotgan shamcha, mana bu kelayotgan shamcha o'sha liniyaga отбой berishi kerak va kichkina time frameda qanaqadir model shakllanishi kerak. Ya'ni etildiki, mana bu liniyaga tegdi, tekkandan keyin pastda yopildi, bo'ldi. Endi nima qilishimiz kerak pastda yopilgandan keyin? Вот biza mayda time frameda bizaga ko'pincha tasdiq beradigan time framelar M5 va M1 time frame bo'ladi. M1 bilan M5 dagi holat 100% anaqani qaysi tarafga qarab yurishligini aytib beradi. Ya'ni katta time frameda zonani aniqladinglar, holat, ya'ni qaysi tarafga qarab yurishi mumkinligini taxmin qildinglar va M5 va M1 time frame shunaqa o'tsanglar, o'zi yurib berayotgan bo'ladi. Mana bunaqa, mana bu joyga chiqayotgan payti M1 yoki M5 time frame mana bunaqa pastda bir xil minimumlar qoldirib chiqayotgan bo'ladi. Va xuddi o'shanaqa chiqayotgan modelni ko'rsanglar, qachonki bitta minimum sinishi va undan keyingi savdoga kirishinglar kerak bo'ladi. O'shanda sizlar stop lossni mana bu shamchani maksimumiga qo'ymaysizlar, iloji boricha kanalni teparog'iga stop loss qo'yasizlar. Kanalni teparog'iga, iloji boricha kanalni teparog'iga stop loss qo'yasizlar va take profit o'sha kanalni 50%, mana bu 50%ni qoplab berishi birinchi TP va har doim foydalana oladigan joyi o'sha kanalni 50%ni qoplab berganda va undan keyingi TPlarni kutishingiz mumkin, может, kanali pastdagi пробой ga. Вот sellga qanaqa tasdiq qidirgan bo'lsanglar, buyga ham xuddi shunaqa tasdiq qidirishinglar kerak. Xuddi shunaqa, mana shuni teskarisi. Tushundinglarmi? Ya'ni aynan trend linelar bilan ishlayotganda, endi man параллельный kanalni ko'rsatdim sizlarga, trend lineda ham xuddi shunaqa. Trend lineda ham отбойный или пробойный ishlayotgan bo'lsanglar, ya'ni пробойный ishlayotgan bo'lsanglar, qanaqa tasdiq olasizlar? Вот sizlarga savol, yana bitta anaqa. Endi hozir man отбойный ishlayotganda tasdiq olishni o'rgatdim, ya'ni qanaqa ishlab berish kerak. Voy, ovoz o'chib qoldi deb yozishyapti. Ovoz bormi, chat? Bor. Yaxshi ovoz. To'g'ri, ha, bularda manimcha ovoz yo'q bo'lsa kerak. Va отбойный degani o'sha kanalni, o'sha liniyadan qaytishi, ya'ni qaytishga, o'sha liniyadan qaytishga. Endi пробойный bu ya'ni breakoutный zona, ya'ni buzib ketgandan keyingi ishlash. Keyin buzib ketgandan Engulfing keyingi, tasdiq deb olsak bo'ladimi? Bizani pozitsiyalar. Engulfing ham tasdiq bo'ladi-da. Engulfingni ham faqat o'sha engulfingni ham tushuntirib o'tib ketay. Engulfing qachonki o'zidan oldingi shamchani, вот soyasi va tanasi bo'ladi, o'zidan oldingi shamchani, undan keyingi qarshi shamcha, qarshi aks shamcha degani bu yashil chiqayotgan shamcha bo'lsa, вот undan keyingi ochilgan shamcha uzun qizil bo'lib turib, soyasini ham, tanasini ham yutib yuborsa, bu engulfing hisoblanadi. Klassik engulfing mana shu narsa. Tushundinglarmi? Va bu engulfing nima degani? Bizada struktura o'zgarishiga anaqa beryapti. Struktura o'zgarishiga bizaga tasdiq beryapti. Engulfingni ham tasdiq deb olsanglar bo'ladi va engulfingda ko'pincha stop loss maksimumda bo'ladi, ya'ni anaqa o'zini maksimumda. Mana bu qaysi biri maksimum bo'lsa, ya'ni buzilganligi qaysi birini soyasidan olsanglar, o'sha maksimum bo'ladi va stop loss o'sha maksimumda sellga ishlayotgan bo'lsanglar, undan keyingi свеча dan, вот, balansinglarga qarab, ya'ni riskinglarga qarab savdoga kirib ketaverasizlar. Mana bu engulfingni ichida слив bo'lishi kerak emas. Undan keyingi ochilgan shamchadan full bozorga kirib turib, anavi teparoqdan qaytish mumkin, uzun шпилька tashlab, bilmaysizlar u holatni, to'g'rimi? O'shanda soni stop lossga bormasa, слив bo'lishi kerak emas. Har doim risklarni taqsimlash kerak, taqsimlashlik kerak. Aytaylik, mana bitta 100 dollar pulinglar bo'lsa, man bu yerdan hozir 0,01 ochsam, stop lossimgacha 10 dollar zarar qilar ekanman. Maksimum mana shu yerda 20 dollar risk qilmoqchi bo'lsam, вот, bu yerda 0,01 ochadigan bo'lsam, u teparog'iga borganda, agar borib qolsa 0,01, yana tepadan ochaman. O'shanda mani riskim 20 dollar, minusga rozi bo'lyapman va TPlarni ham xuddi shunaqa o'rnatishinglar kerak bo'ladi. Tushundinglar? Shunaqa fikrlab, o'zinglar bilan o'zinglar gaplashib, analiz qilsanglar, ну, yaxshiroq bo'ladi. Xo'p, bu отбойный variant. Отбойный, qayta aytaman, отбойный любой modelga tegib qaytishiga. Man misol uchun, mana buni o'chiray qaytadan. Hozir sizlarga отбойный или пробойный, ko'pchilik mana shu narsani tushunmaydi, terminlarni. Ho'p, aytaylik, любой model, aytaylik, trend line bo'lsin, отбойный ishlash qanaqa bo'ladi? O'sha trend linega, mana ikkita касания ni ko'rdinglar, uchinchi касания o'sha trend linega tegib qaytishi, ya'ni buzib ketsa, retestdan kirish отбойный bo'lmaydi, bu пробойный ishlash bo'ladi. Отбойный ishlash o'sha trend linega tegib qaytishida biza foyda savdoga kirishimiz bo'ladi. Tushundinglar? Va yana bilmaydiganlarga yana qayta aytib o'taman: любой strategiyalar o'sha ikkita narsani ustiga qurilgan, отбойный или пробойный. Qonuniyati mana shu narsa. Любой strategiyalar o'sha отбой ishlaydi yoki пробойный ishlaydi. Вот, SNRda ham o'sha, SNDda ham o'sha, SMC ICTda ham o'sha отбойный или пробойный. Любой strategiyalarda judayam kam bo'lishi mumkin, отбойный или пробойный ga unaqa ahamiyat bermaydigan strategiyalar bo'lishi mumkindir, lekin основной strategiyalar o'sha отбойный или пробойный ni ustiga qurilgan hamma narsasi. Ho'p, bu gapimni anavi yengillar bo'lsa, hozir tushunmayotgandir, lekin u 5-6 oy izlangandan keyin hozir mana shu gapimni keyin eslaysizlar. O'zi asli hamma narsa o'sha bir xil narsani ustiga qurilgan ekanu, biz mana shu narsani tushunmagan ekanmiz deb o'ylaysizlar, bir eslab qo'yasizlar o'sha payt. Ho'p, endi пробойный ishlaganimizda tasdiq qanaqa olamiz? Пробойный ishlaganimizda bu ham xuddi shunaqa narsa, ya'ni trend linega ko'proq teginib, ya'ni ko'p ataka bo'ldi va trend lineni buzib chiqib ketdi. Buzib chiqib ketgandan keyin, buzib chiqib ketganligi sham qachonki mana bu holatdagi shamlardan tepada yopilsa, bir butun shamcha tepada yopilsa, o'shanda balansinglarga qarab risk qilasizlar. Ya'ni o'sha bir butun shamcha yopildi, undan keyingi shamcha, ya'ni balans kattaroqlar, ya'ni balans kattaroqlar deganim ana katta lot ochib, anaqa kutib o'tirish degani emas. Trading 50 pipsli stop loss degani emas, 100 pipslab ham stop loss joyi kelib qoladi, 100 pipsli stop loss joyi kelib qoladi, 200 pipsli stop loss joyi kelib qoladi. Uni ko'pchilik o'ylaydida, 200 pipsli stop loss bilan signal bersa, a bu treyder emas ekan deb o'ylaydi. Вот, sizlar qanaqa stop loss bilan ishlashinglardan qat'iy nazar, sizlarni foyda olishinglar 1:1 nisbatda yoki 1:2 nisbatda bo'lishi kerak. Kamida 1:1 nisbatda foyda olib chiqib ketishinglar kerak. Tushundinglarmi? Bunda stop loss ahamiyatsiz. Ko'pchilik o'ylaydi, hozir hammani jinni bo'lgan, 10 pips, 5 pipsli stop loss bilan strategiya chiqibdi deb o'ylaydi. Va insonlar 5 pipsli, 10 pipsli, hamma ushlashni biladi u narsani, lekin nechta stop lossdan keyin ushlaysizlar u bitimni, to'g'rimi? Jekpot o'xshab qolsa, keyin anavi. Instagramga shunaqa video olinadi: man 5 pipsli ochilgan сделка miz mana bitta shuncha profit turibdi deb chiroyli qilib, упаковка bilan olinadi. Вот mana sizlarga asl haqiqatlar. Sizlar qanaqa stop loss bilan ishlashinglardan qat'iy nazar, sizlarni bozordan olib chiqib ketadigan foydanglar har doim kamida 1:1 nisbatda, bo'lmasa 1:2, 1:3 nisbatda olib chiqib ketishinglar kerak, tushundinglarmi? Mana shu narsani amalga oshirgan treyder. Man 100% mana shunaqa ishlaydigan treyderni man shuna bittada ko'rib aytaman: "Ha, bu treyder". Anavi nima deydi, nima desam bo'lar ekan, anavi bizada shunaqada o'rganib qolishgan: 50 pipsli maksimum, 50 pipsli, oshib borsa 60 pipsli anaqa signallarga odamlar o'rganib qolganda, keyin anavi kimdir 100 pipsli stop loss bilan signal bersa, kulishadida ko'pchilik, ustidan kulishadi: "Anaqa qilayotganini qara, buni berayotgan signalni qara", deb kulishadida. Vaqtida o'zimda ham bo'lganda: "O, shunaqa stop loss bilan ishlaysizmi? Qanaqa ishlash kerak bunaqa stop loss bilan? Kichikroq stop loss bilan ishlasa bo'lmaydimi?" deb aytganmizda bizada ham vaqtida. Mana endi yoshimiz katta bo'lib, ko'proq tajriba, bozordan tajriba orttirib, shu narsani tushunyapmizki, gap stop lossda emas, gap risk rewardda ekan. Risk reward degani o'sha qancha risk anaqa qilib, bozorga qancha risk qilib, qancha foydani olib chiqib ketish hisoblaydigan narsa. Ya'ni risk reward ko'proq bo'lsa, ya'ni qancha yaxshilansa risk reward, ya'ni 1:1 соотношение, 1:2 соотношение, 1:3, 1:5 соотношение ni ushlashni o'rgansanglar, sizlar shunchalik o'zinglarni, ya'ni biliminglar oshib, professionallashib ketaverasizlar. Ho'p, buzib chiqqanda xuddi mana shunaqa narsa o'zi. O'sha keyingi shamchidan savdoga kirasizlar yoki agar ko'rib qoldinglar shunaqa vaziyat, sal kechroq o'sha shamchadan ko'rmadinglar, teparoqdan ikkita yoki uchta shamcha chiqib, keyin pastga qarab sham kelayotgan bo'lsa, mana bu holatga mana bu trend line поддержка vazifasini bajarib beradi, chunki birinchi marta сопротивление bajarganu, qarshilik zonasini bajarganu, undan keyin xuddi o'sha narx bu modelga nisbatan уровень поддержка ni bajarib beradi degan qoida bor. O'sha qoidaga asosan biza mana buni har doim mana bunaqa chizamiz: mana bunaqa bo'lsa yoki mana bunaqa bo'lsa, savdoga kiramiz deb. Mana bunaqa anavi kelib turib, mana shu liniyaga bitta kelib turib, keyin ketishi. O'shaning uchun biz mana bunaqa narsa chizamiz, chunki qonuniyat asli mana shu narsani buzishga qiynaldi. Mana shu narxda juda yam ko'p sotilgan, o'sha tovar juda yam ko'p sotilgan, mana shu narsani buzib ketishga kuchi yetmagan. Buzib ketgandan keyin ozgina yurib, ozgina yurgandan keyin pastga qarab impuls berayotgan bo'lsa, endi mana shu liniyani biz поддержка deb olamiz va o'sha joydan savdoga kiramiz, stop lossni oxirgi minimumga qo'yib. Agar katta time frameda bo'lsa, o'sha liniyaga kelib, narx шпилька o'shanga test berib, o'sha, ya'ni шпилька si bunda qolishi kerak, bunda liniyada qolishi kerakda, tana tepada yopilishi kerak, mana bu liniyadan tepada yopilishi kerak tana va undan keyingi свеча dan savdoga kirishimiz mumkin. Aytaylik, H4da buni ko'rdinglar, minimumga stop loss qo'yib, keyin harakat qilishinglar mumkin buyga keyingi ochilgan свеча dan. Xullas, tasdiq mana shunaqa olinadi va hozir sizlarga mana shu trend line bo'yicha, ya'ni hamma biladigan, endi 70% biladi deb o'ylayapman, chunki bu narsa bo'yicha darslar juda yam ko'p. Qanaqa anaqa bo'lsin, treyder bo'lsin, birinchi klassik darslarni ko'rib tradingga kirib kelgan, chunki bu juda yam oson bo'lgani uchun. Va mani maslahat beradiganim mana shu narsa: ming anavi qiyin, ana ming qimmat strategiya o'rganmaysizlarmi, baribir ana shu o'sha oddiylikka qaytasizlar. U qachondir anavi ko'p, bir yuztalab strategiyalarga o'rganib turib, keyin baribir ham o'sha mana shu oddiylikka qaytasizlar, chunki bozorni asl qonuniyati ham xuddi mana shunaqa yuradi. Hozir keyin anavi Instagramda anaqa moda tema bo'lyaptiyu, hamma gapirib chiqyaptiyu, bir kishi gapirib chiqdi, temani ochib berdi, bo'ldi, keyin hamma aqlli. Lekin u o'sha treyderlarni man hammasini, ko'pchiligini bilaman, hammasi o'sha hozir yomonlayotgan strategiyasida ishlagan, o'sha strategiyasi bo'yicha tanilgan, o'sha strategiyada ishlab non topgan va hozir endi. Mana shu хайп tema bo'layotganidan foydalanib, ana aqlli bo'lib, o'zidan, bilmayman, qanaqadir o'zi yengillik strategiyalar, hamma ana aqlli bo'lib ketdi, yangi strategiyalar chiqaryaptimi, bilmayman, lekin hamma hozir anavi вот modellarni, strategiyalarni yomonlashga o'tib olgan. Baraka topsin. Bu ham qolib ketadi, bu ham 2-3 oyda, oshib borsa 5-6 oyda shunaqa yana hamma o'z o'ziga hozir anavi klassik modellarni market makerlar ommaga tarqatgan, u yoq bu yoq deydigan odamlar ham o'sha asli o'sha modellarga yana qaytib oladi, o'sha o'zini eski ishlash prinsipiga qaytib oladi. Ana qanaqa ozgina tema qilib olishsin. Bu narsalarga umuman e'tibor qaratish kerak emas hozir sizlarga e'tibor, hozir sizlarni e'tiboringlar treyderlarda emas, sizlarni e'tiboringlar tredda bo'lishi kerak, ya'ni savdoda bo'lishi kerak, bozorda bo'lishi kerakda, treyderlarda emas. Treyderlarga umuman ahamiyat bermanglar. Qaysisi nima deyapti, qaysisi kuchli, qaysisi nimasi bor, qaysisida qancha depoziti bor, u narsa emas. Hozir gapirayotgan gapi bozorda ishlab beryaptimi, yo'qmi, mana shu narsani anaqa qilishinglar kerak, ajratishinglar kerak bir biridan U Instagramdagi treyderlar bilan real bozordagi treyderlarni bir biridan yer bilan osmoncha farqi bor, tushundinglarmi? Instagramdagi treyderlar beshta o'xshamagan imkoniyatdan bittasi o'xshab qolsa, Instagramda anaqa bo'ladi, shov shuv ko'tariladi. Lekin bozorda ishlaydigan treyder, bozorda gapiradigan treyder beshta o'xshagan вот imkoniyatidan bittasi o'xshamay qolsa, o'sha o'xshamay qolgan imkoniyatini tema qiladi, o'sha o'xshamay qolgan imkoniyatini, tushundinglarmi? Bu mana shu nima uchun xato qildik, mana shu xatoni takrorlamasligiga boshqa shunaqa harakat qilish kerak, mana tahlil qiladi. Ya'ni insta treyderlar bilan bozordagi market treyderlarni bir biridan farqi bu. Sizlarga yana bitta narsa, yana bitta dars. Ho'p, hozir darsimiz, bugun o'tadigan darsimiz shu. Imkon boricha sizlarga soddaroq qilib, hamma tushunadigan tilda qilib tushuntirib bera oldim, manimcha. Va bundan tashqari ham tasdiq olish usuli juda yam ko'p. Buni endi, Xudo xohlasa, nasib bo'lsa, vaqtimiz bo'lganda efir qilib yoki efir qilganimizda qanaqadir mana shu temalarni ko'tarsanglar, Xudo xohlasa, o'sha paytda tushuntirib ketgan bo'lamiz. Va biza sizlarga va'da qilgan indikatorimni hozir sizlarga aytaman va ogohlantirib qo'yay. Ertaga вот, ya'ni bir muncha, ya'ni bu o'ziga yarasha anaqa xavflarni o'zi ichiga oladi bu indikator va oldindan ogohlantiraman, indikatorlar hech qachon to'g'ri, 100 foizli to'g'ri narsani ko'rsatmaydi. Mana shu narsani uqib olinglar va anavi indikator ishlab beraverarkan deb bor anaqa balansinglar bilan risk qilib yoki bor narsanglarni shunga bag'ishlab yuborish umuman tavsiya etilmaydi va umuman kerak emas. Chunki anavi 2022-yil botlar bilan savdo judayam, 2023-yil botlar bilan savdo judayam anavi hamma reklama qilib, shu bilan odamlar moshinasini sotib, robotga depozit qilib, robot ishlab beryapti, oyiga 10%, 15%, 20% foyda qilib beryapti deb botlarni rosa sotishdi, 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 ko'pchilik xonavayron bo'lib ketdi o'shani orqasidan. Ya'ni 100% oddiy xalqqa ham sotib beryapti, ani o'rtog'ini olib kelyapti, o'rtog'i boryaptida, o'sha robotni bitta tanishidan olyapti, qarayapti, foyda qilyapti, bir 3-4 kun, 5-6 kun foyda qilyapti yoki bir oy foyda qilyapti. Keyin ani o'rtog'iga tavsiya beryapti, o'rtoq umuman bu sohadan anaqa xabari yo'q, короче, deyapti, bo'ldi, bo'lmasa man ham, deyapti, anaqa дом imni soting, mana shu дом imni, agar san aytgandek ishlab bersa, mana shu дом imni, ikki xonali дом imni to'rt xonali дом qilib olaman 5-6, 4-5 oyda, ungacha kvartirada ham yashab turaman deb mana shunaqa qilganlar даже uyini ham yo'qotib qo'ydi, yo'qotib qo'yganlari bor. O'shalarni ko'rdik, shunaqa zamonlardan o'tdik. Вот anaqa bizani aqlli robot, sun'iy intellekt bilan ishlaydi degan robotlarni ham ko'rdik, qana qancha odamlarni uyi kuyib ketdi o'sha robotlarni orqasidan. O'shaning uchun hech. Tradingda hech qachon 100 foizli kafolatlangan narsa yo'q. Agar 100 foizli kafolatlangan narsa bo'lganda, mana shu yerda treyderlar anavi Ilon Mask bilan pul sanashayotgan bo'lardi. Ilon Mask bilan "Давай, kimni puli ko'p?" deb, dunyoga kim ustun bo'larkan deb dunyo talashayotgan bo'lardi. O'shaning uchun 100 foizli narsa yo'q. U umuman kimdir shunaqa deb gapirayotgan bo'lsa, 100 foizli aldoqchi, 100 foizli yolg'on gapiryapti. Xullas, shunaqa fikr qilasizlar, o'rtoqlar. Va biza sizlarga aytgan indikatorim ishlash prinsipi qanaqa bo'ladi? Bu o'zi anavi, nima deydi, anavi sizlarni qulog'inglarga tepsam ham bo'ladi. Anavi bank strategiyasi, o'sha payt hazil qilib aytgandim, o'zi tagidan yozib ham qo'ygandim, mana hazil deb, anaqa bank manipulyatsiyasi deb aytsam ham bo'ladi. Bu o'zi umuman olib qaraganda, hozir mana shuni ozgina gaplashinglar. Bank temasi bo'yicha bo'ladi, chunki sessiyalarni oralig'ida foyda qiladida. Например, sessiya bular bo'yicha sizlarga anaqa berib ketadigan bo'lsam, anavi tushuncha berib ketadigan bo'lsam, sessiyalar mana bunaqa ishlaydi. Aytaylik, Aziya sessiyasi boshlandi deylik. Aziya sessiyasida Osiyo mamlakatlarida banklar ochiladi, ish kuni boshlanadi banklarda va banklar o'rtacha anaqasi olingan, o'rtacha soati olingan. Banklarda yana Osiyo davlatlarini banklari yopilish paytiga kelganda, Londonda banklar ochilishni boshlaydi, chunki yer yumaloq, o'rtoqlar, hamma yoqdan quyosh bir xil vaqtda chiqmaydi. Vaqt har xilu, bizadan farq qiladiyu vaqt. Va Londonda banklar anaqa, Londonda, mana anaqada, Yevropada banklar ochilishni boshlaydi va Yevropada banklar ochilish boshlagan payti Osiyodagi banklardagi belgilangan kurs bir biridan farq qilishi mumkin, dollarga bo'lgan kurs, to'g'rimi? O'sha Aziyada ishlagan banklar, Aziya sessiyasida ishlagan banklarda kurs, например, aytaylik, dollar so'mga nisbatan 12 500 bo'ldi. Endi Londonda ochilayotganda kurs birmuncha farq qiladi, tushundinglarmi, dollar kursi. Va o'shanda banklarda, nima deydi, anavi bir birini kursini sindirish bo'ldi. Hozir xullas, qulog'inglarga tepyapman faqat, anavi sessiya bo'yicha gapirayotgan gaplarim to'g'ri. Mana bu anavi bir birini kursini sindirish degan narsa noto'g'ri, lekin bu narsa o'sha sessiyalarni oralig'ida ishlab beradigan narsa, sessiyalarni bir minimumini yoki maksimumini sweep qilganda, ya'ni buzganda, ya'ni o'sha payti teskari foydalanib olsanglar bo'ladi. Ya'ni o'sha payti impuls bilan sessiyalarni minimumini yoki maksimumini sweep qiladi va sweep qilgandan keyin yana sessiya o'zini yo'nalishida harakat qiladi. Xo'p, o'sha bo'yicha indikator M5 time frame'da ishlaydi faqat. Hozir sizlarga nomini ham aytaman. TradingViewga kirasizlar va TradingViewga kirganinglarda, вот, mana bu yerda indikatorlar bo'limida, voy, ochilmadi, mana bu yerda ochildi. Session sweep deb yozasizlar. Ya'ni qanaqa yoziladi? Mana bu ekran ko'rinyaptimi? Mana buni kattalashtirish, xullas, ko'rib olasizlar. Mana qanaqa yoziladi, qanaqa topib olasizlar. Buni nomini ham yozib qo'yaman, shuni копировать qilib, anaqa TradingViewdan topib olasizlar. Sessiyalarni minimum yoki maksimumini sweep qilganda ishlatiladi. Bu типа anavi bank strategiyasi desanglar ham bo'ladi. Bu ham o'sha ishlab beradi, yaxshi ishlab beradi, lekin session sweep deb yozsanglar, Lux Algo, bu odamni tanisanglar kerak, bu anaqani nickname egasini. Judayam zo'r robotlari bor. Ya'ni algo trading bilan ishlaydi. Ya'ni algo trading degani anavi, вот, raqamlashtirilgan savdoni yo'lga qo'ygan. Ya'ni buni o'rniga ko'proq indikatorlar bilan ishlaydi, ko'proq robotlar bilan ishlaydi. Xullas, mana shu odamni roboti, anaqasi, indikatori va buni shundoq bosganinglarda ekranda mana bunaqa holat ko'rasizlar. Bizlarga sessiyalarni ko'rsatib turadi. Sessiyalarni ko'rsatib turadi va ko'rsanglar, mana ko'rib turishinglar mumkin bu yerda. Sessiya indikatorini o'rnida tursa ham bo'ladi bu. Mana har bitta sessiyani ko'rsatib turibdi. Qaysi vaqtda, aytaylik, mana bu Nyu York ikkinchi yarmi, Nyu York anaqa, nimadirdi mana shu sessiyani, nimadirdirdi, hozir esimdan chiqib ketdi. Aziya, London va yana Nyu York, to'g'rimi? Va Va Nyu York va undan keyin mana yana Aziya. Xo'p, endi og'alar, qanaqa, akalar, qanaqa foydalanamiz buni? Qanaqa foydalanamiz degan savol paydo bo'lishi mumkin. Qachonki bitta sessiya tugaganda, ya'ni to'liq o'chganda, mana bu sariq ranglar boru, mana bu sariq Aziyani to'liq varianti va hali Aziyada banklar yopilmasdan turib, Londonda banklar ochiladi, anaqada, Yevropada banklar ochiladida, o'shani hisobiga ikkita sessiya bir xil vaqtda yuradi, ya'ni ikkita sessiyani bir xil vaqtda yurishi bor bu. Chunki hali Aziyada banklar yopilmasdan turib, Aziya sessiyasi полностью yopilmasdan turib, London ochilgan va o'sha joyiga e'tibor berasizlar. Qachonki Aziya sessiyasi to'liq yopiladi va London sessiyasi boshlanadi, o'sha payt shuna maksimumni belgilab olasizlar. Aziyani eng maksimumini belgiladim va eng maksimumni belgilaganimda manda o'sha maksimumni olishga kelganda, o'sha olgan payti man sellga savdoga ochaman, ya'ni sell pozitsiyasini ochaman. Ya'ni qaysi, qancha mo'ljal olib, o'sha 50 pips, maksimum 70 pips mo'ljalni olib sell pozitsiyani ochaman. Va qanaqa ochaman pozitsiyani? Bitta mana shu yerdan maksimumdan pozitsiya ochamanmi yoki o'sha terib boramanmi? Terib borasizlar. Iloji bo'lsa, buni stabil счёт inglarga aralashtirmanglar, chunki bu o'sha paytida bitta shunaqa bitta kirib, scalping qilib, limit full terib, scalping qilib chiqib ketadigan anaqa strategiya. Вот, kirdim, mandan terdim 0,01, 0,02, 0,03. Xohlasanglar, martingale qilinglar, xohlasanglar, 0,01dan shunaqa teringlar, full teringlarda. Shunaqa yurib berishi bilan oxirgi сделка lar foydaga chiqishi bilan shunaqa yopib yuboradigan joyi. Yo yopib yuborasizlar yoki shunaqa save qilasizlarda, bitta ikkita сделка larni ushlab qolsanglar, undan keyin agar sessiya yana дальше teskari tarafga tortib ketadigan bo'lsa, yaxshigina foyda qilasizlar. Xullas, mana shunaqa ishlatasizlar bu indikatorni. Va ya'ni qanaqa ishlab beradi? O'sha bitta impuls chiqadi, bitta impuls oladi maksimumni, bitta impuls olgandan keyin kamida o'sha limit terganinglardan keyin o'sha qayerdan anaqa berishga qarab 30 pipsdan 70 pipsgacha yurib beradi sizlar tarafga, tushundinglarmi? 30 pipsdan 70 pipsga yurib beradi. Bu 10tadan sakkizta holatda, ya'ni sakkizta, to'qqizta holatda yaxshi o'xshab beradi. Bo'lmasam anaqa sudrab ketishlik joyi ham bor, sudrab ketishlik joyi ham bor. Va mana bu yerda ko'rgan bo'lsanglar, mana, aytaylik, bizada anaqa Aziya sessiyasi yopilgan. Aziya sessiyasi yopilganda London plyus anaqa Nyu York sessiyasi ham ochilyapti. Aziya sessiyasi yopilgan, London kelyapti, o'sha Yevropa sessiyasida, o'sha Yevropa sessiyasida, вот, kelyaptida. O'sha London Aziyani minimumini shundoq yechgandan keyin sweep qilyapti, minimumni yechyaptida. Yechgandan keyin o'sha impuls bilan yechyapti, tushib kelyaptida, o'sha joydan yana bitta tepaga qarab ko'tarib beryapti va undan keyin yurib yurib yana o'zini ход iga ketyapti bozor. Mayli, undan qolgani qanaqa ход ga ketsin, qanaqa yursin, bizga qiziq emas. Bizga mana shu yerda impuls buzib, impuls qaytish muhim, impuls yurib, impuls qaytish. Va bu yerda ham xuddi shu narsa hosil bo'lgan. Mana bu yerda ham Nyu Yorkka o'sha highni Aziya shundoq bitta impuls bilan shundoq tepaga qarab impuls o'shani yechgandan keyin teskari harakat qilib beryapti. Bu yerda ham shunaqa, bu yerda ham shunaqa. Xullas, va yana bitta sizlarga qoida: hech qachon bir marta ishlab ber, вот, ishlab berib bo'ldimi, bitta impuls tushib bo'lganmi, ko'rdinglar, anaqaga, grafikka shunaqa qaradinglar, indikatorga qaradinglar, bitta yurib tushib bergan pastga va qayta kirmanglar, qayta kirmanglar, bo'ldi, bitta foydalaninglar, bo'ldi. Agar o'tib ketgan bo'lsa, imkoniyat o'tib ketgan bo'lsa, bo'ldi, keyingi imkoniyatlarni kutasizlar. Bir kunda ikkita, uchta holat bo'lib turadi mana shu indikator bo'yicha, ikkita, uchta holat. Lekin 10tadan, mana bu yerda ham, mana, xuddi mana shu narsa bo'lgan. Mana bu yerda buzib ketgan, qaranglar, 96dan nechagacha, 89, 87, endi buzib ketgan bu yerda, tushundinglarmi? Orqaga qaytmasdan buzib ketgan. Bunaqa holatlarda счёт inglar слив bo'ladi. O'shaning uchun ana mayda счёт larni full scalping ko'tarish uchun mana shu anaqa foydalanishinglar mumkin yoki stop loss bilan ishlanglar. Bunga ham bitta prinsip qo'yib olinglarda, 50 pipsga stop loss qo'yinglarda, o'sha 50 pipsda qaytsa qaytdi yoki 70 pipsda qaytsa qaytdi, bo'lmasa yopib yuboraman degan anaqa bilan ishlanglar. Shunaqa ishlasanglar bo'ladi. Mana bu yerda ham xuddi shunaqa, mana bu yerda ham, ayniqsa mana bu yerda buzgan, buzgandan keyin qaytib orqaga qarab, tepaga qarab chiqib ketgan. Bu yerda ham impuls bilan buzyaptida, bu yerda qaytib bergan ekan, bu anaqa emas, bu kerak emas. Mana bu yerda kerak. Mana bu yerda mana Aziya yopilgan, mana holatda Aziya yopilgan, London o'zi qolgan. London bu yerda ochilgan, lekin Aziya yopilmagan edi. Bu yerda Aziya yopilgandan keyin o'zi anaqa ham beradi, signal ham beradi, rang beradi. Mana bunaqa ko'k. Buyga bo'lsa mana bunaqa ko'k signal beradi. Sellga bo'lsa mana bunaqa sariq signal beradi. Mana bunaqa sariq signal beradi, tushundinglar? Va mana kelyaptida, shundoq yurib, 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 impuls bilan bitta baribir tepaga olib chiqib beryapti. 30 pips, o'sha 50 pips bir xil payt, 70 bir xil paytda 150 pips chiqib ketaveradi. Man mana shuni bilganimga, mana shu indikatorni bilganimga adashmasam 2 yilga yaqinlashdi. Shu paytgacha mana shu indikatorni ishlatadigan hech qaysi treyder ko'rmadim, lekin mana shu vaqtida mana shu indikator nomi sotilgan, nomi, tushundinglarmi? Manda zo'r indikator bor, разгон indikatori, mana shuni sotaman degan anaqa bo'lgan, nomi sotilgan mana shu indikatori boru, ishoninglar. Mana bu news sababiga oqib ketib qolgan, news bo'lganu o'sha kungi news. Ho'p, mana bu yerda ham chiqib bergan o'zi aslida mana bu yerda ham chiqib bergan, tepaga bitta impuls bilan tepaga qaytib chiqib bergan boshlanish limitiga. Bemalol, xullas, yopib olasizlar. Bu yerda, mana bu yerda ishlab bermagan, bu yerda o'zi qaytgan, kam qaytgan, tushundinglarmi? Judayam kam qaytgan. Mana bunaqa holatlarda stop loss bilan, stop lossga amal qilmasanglar bo'lmaydi, lekin mana bunaqa holatlarda judayam zo'r ishlab bergan yoki mana bu holatlarda. Xullas, bo'ldi, indikatorni asosiy фишка larini sizlarga o'rgatdim. Buni endi o'zinglar shunaqa grafikka ochib ko'rib, qanaqa foydalanish kerak, bitta bitta plan qilib olasizlar, tushundinglarmi? Plan qilib olasizlar, lekin yaxshi, zo'r. Man Qarang, qaysi sessiyaligini farqi yo'q, a, misol uchun? Farqi yo'q, любой sessiya, любой sessiyada ishlatib. Mana shu maksimumni sweep qilish kerak, minimumni sweep qilsa bo'ldi, ishlayverasizlar, foydalanaverasizlar. Trendga teskari bir ishlab olinar ekanda, lekin. Ha, trendga teskari bitta ishlab olasizlar, ha. Kanalni ссылка sini yana tashlab qo'yishni imkoni bormi? Kanalni o'ziga o'zi. Ayrim qo'shilaman deganlar bor edi. Ссылка sini topolmayapmiz. Mayli. Xullas, bildinglar mana shu narsa va u bu narsa bor ekan deb anavi qolgan darslarni shundoq yig'ishtirib qo'yib, qolgan o'zinglarni har doim non topib berib turadigan strategiyani unutib yuborish kerak emas. Tushundinglarmi? O'zinglarga qoida qolgan yoki o'zinglarni prinsipinglardan chiqish kerak emas. Mana bu kimlargadir foyda berishi mumkin. Ya'ni shaxsan menga foyda bergan. Bu narsadan man mayda счёт larni ko'tarishda foydalangan aslida, o'sha mayda счёт larni ko'tarishda faqat mana shuni o'zi bilan emas, endi bu ham qo'shimcha foyda bergan mayda счёт larni ko'tarishga. Xuddi mana shunaqa foydalansanglar bo'ladi. Anu bu нулевой larga, anu hech qayerda anu nima qilayotganini tushunmaydiganlarga mana shuni o'zi bilan foydalanib chiqib ketsanglar bo'ladi. Mana shuni o'zi bilan foyda qilib chiqib ketsanglar bo'ladi. Keyin Muhammad aka, bu engulfing haqida ozgina noto'g'ri fikr bo'ldimi deb o'ylayapmanda. Xo'p. To'g'ri, shamni yutib yuborishi to'g'rida, man shunaqa o'rganganman. И bozor bitta havoda qolib qaytib kelishi kerakda. O'zi shamni o'zi havoda qolib, bir qaytib kelib, keyin yo zonaga kiradi, yo tashib berib, keyin ketadi. Havoda qolish degan narsani man tushunmadim, to'g'risi. Qanaqa tushuntirsam? Mana bu engulfing yutib yuboradi-yu, shamni yutib yuborgandan darrov kirilmaydida, o'sha joyda zona qilib olinadi. Undan keyin o'sha zonaga qaytib keladi bu. Ha, siz aytyapsiz. Yo'q, man Shunaqa demadingizda boya, engulfing qilgandan darrov kirasizlar dedingizda. Yo'q, engulfing qilganda yopilishi kerak, o'sha engulfing shamchi yopilishi kerak. Bo'ldi, undan keyingi shamchadan kirsa bo'ladi. Вот bormi oramizda candlestickda faqat anu yapon shamlari strategiyasida ishlayotganlar yoki хотя бы o'sha kitobni o'qib ko'rganlar? Engulfing bilan qanaqa ishlash kerak? Отбой, пробой degan narsa xuddi engulfingda ham borda. Agar пробой qilib o'tib ketsa, Undan keyin yana bitta qaytib kelib touch beradi, undan keyin teskariga ishlanadi deb o'rgatishganda. Hozir siz manga o'sha biladigan narsamni qaytadan o'rgatyapsizda, man boshqa fikr aytdimda u yerda. Ha. Agar engulfing haqida gapirsam, manga 5 soat vaqt. Qilamanda, o'zi balki adashib. Man o'sha joyda anaqani aytdimda, man o'sha joyda aytaylik, agar shunaqa engulfing ko'rib qolsanglar, keyingi shamchadan kirasizlar. Biza отбойный ishlayapmiz, o'sha engulfing ko'rgandan keyin anavi bozor u pastlardan qatlardandir разворот olib kelsa, o'sha joyda endi engulfing, mana shu joydan endi kiramiz demaymizu anavi. Ha, bo'ldi. Kanal 50%ini test qilib qaytib kelgandan keyin, to'g'rimi? U boshqa strategiyada engulfing entry, u boshqa strategiyani aytyapsiz. Ha, bo'ldi. Boshqa narsani aytyapsiz. Xo'p, mana bu indikator bo'yicha tushungan bo'lsanglar, ha, buni o'rnatib ko'ringlar, o'rnatib anaqa bu история sini yaxshilab ko'ringlar, faqat история sini yaxshilab ko'ringlar, qanaqa ishlab berarkan, qanaqa foydalansa bo'larkan degan o'zinglarda qanaqadir ideyalar paydo bo'lsa yoki o'zinglar qanaqadir izlanib, mana shu narsada mana bunaqa foydalansa bo'larkan degan fikr bo'lsa, yana yozib qo'ysanglar, man uchun yengillik bo'ladi. Chunki bu indikatorda xuddi mana shunaqa, ya'ni buni o'ylab ko'rmaganman o'zi, qanaqa prinsiplar bilan ishlaydi, qanaqa u o'sha paytdan bilmasvoylarcha yurgan paytimda chiqib qolgan indikatorda bu. Bitta tanishim menga mana shu indikatordan foydalansa bo'larkan deb, o'sha bilan shunaqa qolib ketdi o'rtada, bir ancha foydalanmay ketdim. Keyin bir kun anaqalarni ko'rib, titkilab, o'tgan yili topib oldim mana shu indikatorni yana. Ну, kerak joyida foydalanaman hozir ham, kerak joyida. Yo'q, qoyim, bu sariq, ko'k bo'lgan-ku, faqat shu joyda kiramizmi yo farqi yo'qmi o'sha? Yo'q, o'sha joyda, faqat o'sha joyda mana signal berib ketganda. O'sha signal berilgan joyda, ha? Bir ikkita indikatorlarga o'xshab, mana endi siz live trade qilgansiz-ku. Ha, uchib ketmaydi. Yo'q, uchib ketmaydi. Live trade bir ikkita indikatorlar Yo'q. uchib ketadi, unaqa narsa bu. Yo'q, uchib ketmaydi. Buni bitta zo'r tarafi shunaqa narsasi bor. Bu anu ishlamagan joyi сразу anu ekrandan o'chib ketmaydi. Mana ekranda серый belgi qoldiradi, anaqa пробой bo'lib ketgan joyini. Tushundinglarmi? Bu endi nima uchun серый belgi qoldirgan? Bu yerda aslida shunaqa programmalashtirilgan, bu pastga qarab ketishi kerak-yu. Boshqa rang bo'lib qolgan. Mana bu yerda o'zi ishlab bergan, lekin qaytib kelgandan keyin o'shani пробой qilib ketganda серый o'sha joyi ogohlantirib ketgan, серый ishlamadi deb. Bu mana botlarda ham xuddi shunaqa, mana серый qolgan. Mana bu yerda mana full серый qolgan hammasi. Chunki bu yerda umuman ishlamagan. Endi ishlagan, mana limitga tushib bergan, lekin buni shunaqa programmalashtirilgan, ketish kerak pastga o'sha joydan. Stopni qancha qo'yish kerak deb o'ylaysiz? O'zi ishlagansiz-ku, средний qancha qo'yardi stop loss? Mana shu 50-60 pips qo'yaman o'sha stop loss. 50-60 pips qo'yaman. Birga bir qilar ekansizda risk unda. Ha, risk birga bir qilsanglar bo'ladi. Ha, lekin limit terib ko'proq ishlasanglar yaxshiroq bo'ladi. Chunki ani bu xuddi mana bunaqa holat bo'lishi mumkin. Bitta impuls beradi pastga, keyin impuls bilan chiqib ketadi. Mana bu yerda ham shunaqa bo'lgan. Bitta impuls berganda, impuls berib birinchi limitga chiqib berganda, agar bu yerdan bitta ochsanglar, anaqa qilmaydida. Bo'lmasa, misol uchun, mana bunaqa 20 pips pastroqdan limit qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. 20 pips yoki 30 pips pastroqdan bitta limit qo'yib qo'ysanglar, shuna tepaga otishida anaqa mazali foydani olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Rahmat. Xo'p, charchamanglar. Bu kuzatsanglar bo'ladi. Bu yerda umuman anaqa yolg'on qilib o'chib ketmaydi. Hech narsasi o'chib ketmaydi. Ishlamagan joyiga серый qo'yadi, ishlagan joyiga, mana ishlab bergan joyiga ko'k qolib ketadi, ishlagan joyiga. Ya'ni buyga ishlagani bu yerda buyga ko'k belgi paydo bo'lib qoladi. Yorqin ko'k. Bu yerda anaqa sariq rang paydo bo'lib qoladi. Ishlamasa серый. Tushundinglarmi? Lekin aslida bular ham ishlagan bo'ladi. Buni prinsipi bo'yicha berilgan anaqaga kelmagan, win ratega kelmagan. Win rate deyman, ana risk rewardga nisbatan kelmagani uchun, mana bu yerda kelmagani uchun o'shaning uchun sariq ishlamadi degan belgi qolgan. Lekin bemalol bu yerda ishlab chiqib ketsanglar bo'ladi sizlar. Ручной ishlab chiqib ketsanglar bo'ladi. Ну, история si juda ham zo'r, anavida yaxshi ishlab beryapti. Mana bu yerda ham bitta impuls tushib chiqib berganda tepaga foydalanib, o'sha berganini shuni olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Mana bu yerda ham xuddi shunaqa bitta chiqib bergan. Keyin oqib ketgan, oqib ketadigan bo'lsa ham. Mana bu yerda yaxshigina yurib bergan. Bu yerda ham o'zi kichkina mana bunaqa yurib bergan M1da. Mayli, M1da ko'rmay qo'ya qolaylik, M5da ko'ryapman. Qaranglar, keyin bu H1larda ishlamaydi, o'chib qoladi indikator. Mana H1ga qo'yib qo'ysanglar, o'chib qoladi indikator. Hech qanaqa indikator ko'rmaydi. Faqat M5da. Bu faqat ekanda, 15larda, 30da ham ishlaydimi? Yo'q, faqat M5da maydasida ishlaydi. Man misol uchun M3, misol uchun M1, bularda ishlaydi. Bularda ishlaydi. Вот, anaqalarda ishlamaydi lekin. M5 dan katta time frame'da ishlamaydi. Sessiyani yopilishi, keyingi sessiyani ochilish vaqtida bir ishlab chiqib ketish kerak ekan. Bitta ishlab shunday chiqib ketish kerak bo'ldi. Mana shu o'zi bilan o'zi bemalol anavi kunlik foydani ishlab chiqib ketsa bo'ladi. Mana M1da ko'rinishi. Bir xil bu M5, M1 da misol uchun bir xil indikatorlar M5 da boshqa zona, M1 da boshqa zona ko'rsatadi. Yo'q, bu unaqa emas. M1 da ham, M5 da ham bir xil o'sha zonani ko'rsatib turadi. Faqat time anaqa aslida buni aytdimu, anaqasi ishlash prinsipi o'sha Aziyani misol uchun sessiyani maksimumlarini yoki minimumlarni sweep qilganda bitta teskari impuls, anaqaga teskari shuni bitta ishlab olasizlar, bitta ishlab chiqib ketasizlar, bo'ldi. Mana botlarda ham bitta chiroyli ishlab berib, yana chiqib ketsalar, ishlab chiqib ketsanglar bo'ladi. Xullas, mana shu sizlarga o'tadigan, o'rgatadigan narsalarim. Sizlarda qanaqadir savollar, qanaqadir nimalar paydo bo'lgan bo'lsa, anaqani qaranglar, chatni qaranglar. Kimlardir savoli bo'lishi mumkin. Xo'p, menga savolinglar bo'lsa berishinglar mumkin. Где-то bir 10 minutlar vaqtimiz bor. Savollar bo'lmasa, anaqani efirni sekin o'chirib chiqamiz. Manda bitta savol bor edi. Bir soat. Xo'p. Ana prop shot oluvdimda, lekin prop shotda savdo qilsang, stop ko'p teradi deyishdida, shu rost? Yolg'on. Ha, endi savdo ochgan payt stop ko'proq deyishyapti, buy stop loss ishlasanglar ma'qul deydi. Qarang, prop hisoblar, prop kompaniyalar o'ziga eng yaxshi bo'lgan brokerlarni qo'yadi. Tushundingizmi? Chunki o'zini balansini o'sha brokerga depozit qilib, sizga boshqarish uchun beradi. Tushundingizmi? U prop kompaniya xohlamaydiki, siz stop yeyishingizni, mana фуфло brokerlar bilan qo'ymaydi. Sen bo'ldi, anavi real bozorga olib chiqadigan eng zo'r brokerlarga qo'yadi anaqasini, balansini. Aha, rahmat, bro, tushunarli. Xo'p, tarjima. Savolinglar bo'lmasa, efirni yopamiz. Запись ini keyin anaqaga, kanalga tashlab qo'yaman. Hammanglarga rahmat, ketkazgan vaqtinglarga rozi bo'linglar, charchamanglar. Xudo xohlasa, ertaga dars bo'lmaydi, chunki ertaga dam olish. Ko'ramiz qisqacha, agar vaqtimiz bo'lsa, bir yarim soatga efir qilishimiz mumkin bozor haqida nimadir ular. Agar efir bo'lmay qoladigan bo'lsa, anaqaga, kanalga o'sha analiz qilib tashlab qo'yaman bozor holati bo'yicha keyingi haftalik harakatlarni sizlar bilan o'sha anaqa qilib qo'ygan bo'lamiz. Mayli, charchamanglar. Yaxshi dam olinglar, o'z vaqtimiz 12ga yaqinlashib qolibdi. Rahmat kattakon sizga ham berilgan bilimlar uchun. Mayli, rahmat, charchamang.